ra'no shodiyeva qizi bilan ra'no shodiyeva qizi bilan istanbuldan ko'rinish berdi sahifalarimizda ko'p marotaba hind aktrisalarining yoshiga nisbatan ancha navqiron ko'rinishini yozib havasimiz kelgandi o'zimizning aktrisalarimizni qarang suratni ko'rgan inson bularni ona bola emas opa singil deyishlari turgan gap 16 olti yoshli ozoda nursaidova ushbu suratda xonanda ozoda nursaidova o'n olti yoshda bo'lgan yonidagi uning singlisi ushbu rasmni ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga joylar ekan muxlislari tabiiy ko'rinishda chiroyli bo'lganligini yozib qoldirishgan turk aktyori nijati shashmas po'lat talandar xotinining telefondagi yozishmalarini o'qigani uchun 12 yilga qamalishi mumkin taniqli turk aktyori nijai shashmas o'n ikki yilga qamalishi mumkin bu haqda turk ommaviy axborot vositalari xabar berdi qayd etilishicha aktyorning sobiq rafiqasi nigixat shashmas sudga bergan negi sobiq erini noqonuniy ravishda uning telefon suhbatlarini tinglaganlik hamda whatsapp menenjeridagi yozishmalarni o'qiganlikda ayblamoqda nejati ushbu faktlarni ajrashish uchun sabab sifatida sudga taqdim etgan istanbul shahri prokuraturasida shaxsiy ma'lumotlardan noqonuniy foydalanish holati bo'yicha tergov boshlagan tergov natijalari yaqin vaqt ichida e'lon qilinadi ma'lumot uchun Nejat shashmas anqara shahrida voyaga yetib shu shaharda ta'lim olgan turkiya va kanada universitetlarida turizm biznesi va mehmonxona menejmentiga o'rgangan 1997-2001 yillarda aqshda yashagan 2001 ming birinchi yilda turkiyaga qaytib aktyorlik karyerasini boshlagan 2003-2005 yillarda efirga uzatilgan Qashqarlar makoni serialidagi po'lat alandar obrazi unga mashhurlik olib kelgan 49 yoshli nejati shashmas 28 yoshli negihatga ikki ming yilda uylangan ularni 7 va 3 yoshli ikki o'g'il farzandi bor juftlik 2019 yilda ajrashgan